bu jenter avtomobilini generatori bo'ladi jentera avtomobilini yana bitta muammosi haqida gaplashamiz 2022 yil chiqqan ko'p jenterlarni почти 95% da mana mana shu generatorni aybi bor ko'pchilik akkumulyator o'tirib qolgandan keyin qish keldi sovuq keldi akkumulyator o'tirib qoldi deb borib bozordan akkumulyator sotib olishyapti yo'q sizlar shoshilmanglar agar avtomobilinglarni garantiyasi o'chmagan bo'lsa avtosalonni sha garantийный servislariga borsanglar ular уже bilishadi aybini garantiya asosida mana shu orqasida bitta dona chotkasi bor o'sha chotkasini almashtirib berishadi siz avtomobilga qanaqadir programma или dпустиm deylik medicar yoki ko'chadan qo'ygan har <t> xil elektronika <Ba> moslamalaringiz sababli garantiyadan o'chib ketgan bo'lsa generatorni selikon almashtirishga shoshilmaydi ko'pchilik borib generator sotyapti yoki bo'lmasam akkumulyator sotyapti unga shoshilmanglar mutaxassisa uchrashsanglar buni orqasida o'zi bitta kichkinagina datchigi bor hozir uni ham ko'rsatib o'taman mana mana bu rele щетка deyiladi mana mana shu juda arzon turadigan narsa endi arzon turadi deganda ham bor yo'g'i ikki yuz ming so'm atrofida turadi mutaxassislar uchrashsanglar generatorni yoki akkumulyatorni almashtirishdan oldin mana mana shu shotkasini almashtirib berishadi moshinanglarda bo'layotgan tokni xiralashishi yoki bo'lmasam tokni o'ynashi yana tok yaxshi bo'lmagandan keyin moshina tortmay o'chib qolyapti ko'chalarda o'chib qolishyapti yoshi katta insonlarimiz mana mana shu narsani almashtirib orsanlar hamma muammoinglar hal bo'ladi mutaxassisga uchrashsanglar inshaalloh ishinglar bitadi agar sizlar yaxshi mutaxassis top olmayotgan bo'sanglar ze one avtotuningga murojaat qilsanglar bizada hamma mutaxassislar yetarli bunaqa chotkalarni ham i boshqa ishlarni ham bartaraf qilib berishadi inshaalloh mana shu generator yoki akkumulyator muammosidan qiynalib turgan jender haydaydigan akalarimizga ulashib qo'yamiz